Kechasi 1da kelsam ham, 2da kelsam ham, otamsiz yotmayman deb kutib o'tirardi, deb aytyaptida. Qanaqa qilib qorong'u joyga borib yotadi? Mani birga ko'mgan. Anu mayit termilib qoldimda. Anu mayit menga qarab yordam so'rayaptida. Xayolimda tikilib qoldim. Shuni tashqariga chiqsam, hamma menga boshqacha qarayaptida. Odamlar nimaga kechikyapti? Nimani kechiktiryapti? Duolarni o'qiyaptilar, qaytarolmayman, tilim ekanimi kelmayapti. Birinchi marta, birinchi holat. Hech bo'lmaganda bir остановка naridan to'xtab ko'tarib kelishardi qabriston ichiga kirib. Hozir u narsalar yo'q ketdi. Qayerda nimadir yangi ovqat chiqsa bo'ldi, lakasi tashlalgan, gruppaga tashlalgan, ketdik, boramiz deydi. Shu yerda yurib, shuni ichida yurib, man hali ko'rmadimda. Qiyomatli deb qo'yadi. Qiyomatli deb qo'yishadi. Bir yig'ilimizda bugun janoza bahona deydi. Voy. Bular janozaga kelgan, to'yga kelgan.